Toshkentga bitta o'zim boryapman. Любой bilan gaplashaman, orqasidan keladigan. Любой bilan gaplashaman. Любой temaga gaplashamiz. Menga qaralaring, любой temaga любойchasiga gaplashaman. Sparing deysanmi, bir gapir, пижиткасы deysanmi, menga qaragin, bitta bilan urushaman deysan, bir gapir, nima deysan, menga qarab, любойchasiga gaplashaman. Toshkent boryapman, o'g'il bolasanlar-ku, bo'ldi. Ko'rishaman deb qo'yding senator, давай qani, ko'raylikchi. Короче, bolalar, hamma bilgan o'sha tema. Instagramni qoplab olgan bu tema, o'sha bir vaqtda birinchi fasl BYD qochish senatorda. Bola, bu narsa хайп bo'lmagan, реальный narsa bo'lgan. Hozir bunisi to'g'ri, bunisi qanaqadir kimdir хайп deb o'ylashi mumkin, а так lekin bu bizni уже hal qilamiz bu temani. Bu tema qanaqa qilib tugaydi? Bu tema бой bilan tugaydi, bo'ldi. Hozir men Toshkentga boryapman, senator Toshkentga boryapti, bolalar. Так что бой bilan, qattiq бой bilan bu tema tugaydi. Hushdan ketib qolgungacha, hushda urishgacha emas, kim tilli ketib qolsa, tugaydi бой. Hamma narsa mana Telegram kanalga qo'yib ketiladi, bolalar. Hamma videolar men Instagram qo'yaverman, Telegram kanaliga bitta kuzatib borishlaring mumkin, obuna kuzatinglar, bolalar. Hamma narsa Toshkentga borguncha men Telegram kanalga qo'yib boraman, bolalar, давай.